Bora olasizmi? Maniki. Yo, puli kerak emas, aktyoring tegin. Rahmat. O'tkir. Va usta. Bu ikkita nonni puli chiqmayapti-yu, yedingmi? Yo'q. Boya nochor bitta nima? Bechoragina bitta kilodi oylik kilo shuni yaxshilik qilib beraverim-da. Ha, mayli, men oylig'imdan olib qolaveraman. Yo, oyligingni olmayman. Malades. Novvoy xonamizda baraka bo'ladi. Malades. Yaxshilik qilsan, borur. Yaxshi. Ey, malades. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Nonga keldingizmi? Hali oling xohlaganingizcha. 10 ta olsam bo'ladimi? Ha, mayli, olavering, 10 ta bo'lsa ham, qancha bo'lsa olavering. Mana. Rahmat. O'tkir. O, usta. Bu safar 10 ta kam chiqdi-ku. O'tgan safar aytdim-ku, nochor oila debdi. Shularga berib qo'yarim, tug'ilgan kun bo'lyapti ekanda. Agar baraka kerak bo'lmasa, men oylig'imdan olib qolavering. Yo'q, baraka kerak. Yaxshi, yaxshilik qilib yaxshi qilsa. Faqat sal undan keyin anaqa qilgin o'zi. Xo'p, usta. Ko'ngli bo'sh bo'lar ekan-ku bu. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? To'y boshlab qo'yuvdik, 100 ta non bera olmaysizmi? Bir marta, ikki marta aktingiz indamadim, 10 ta aktingiz indamadim, bepul berib yuraverdim. Endi chiroyingizga ma'lum man deb berib yuravermayman-ku. Endi hisob kitob degan narsa bor. Yo'q noni. Asabiylashsangiz yana ham chiroyli bo'lib ketarkansiz. Jinni, 100 ta ham berib yuboradimi? Mana xonamizga baraka keladi o'yladim-da. Qanaqa baraka? Agar baraka kerak bo'lmayotgan bo'lsa, hayla men oylig'imni olib qo'ying. Voy, olib qolaman. Ish yo'q, olib qolaman. Olib qolasizmi? Mabtun? Dadam. Non nechi pul ekan bolam? Yo'q, sizlarga tegin, hozir aksiya ketyapti, non olamiz qaynota, tog'a, hamma narsa olamizlar. Zo'r bola ekansan-u. Rahmat. Oyim. Bola, kolbasang nechi pul? Yo'q, kolbasalar sizlarga tegin, haligi. Rahmat. Yaxshi bo'ldi ekan. O'tkir aka. Mabtun? Tanishing, bu meni yigitim Jamshid aka. Ha. Tanish, bu qarz daftaring, seni dadang ayanglar bilan narsa olganlaring. Aksiya ketmayaptimi? Aksiya ketib bo'ldi, manzilga ham jetib bo'ldi. Telefon qildi kecha menga, jetdim deb turib. O'tkir aka, non nechi pul ekan? Sanobar, non tegin senga. Aksiya ketyapti.